Toshkent davlat yuridik universiteti. Toshkent davlat yuridik universiteti. Toshkent davlat yuridik universiteti. Toshkent davlat yuridik universiteti. Keling, bugun Toshkent davlat yuridik universiteti haqida gaplashamiz. Toshkent davlat yuridik universiteti binosi 1875-yilda qurilgan bo'lib, dastlabki yillarda ayollar va erkaklar gimnaziyasi sifatida faoliyat yuritgan. 1991-yilda Toshkent davlat yuridik universiteti Vazirlar Mahkamasining qaroriga asosan Toshkent davlat yuridik instituti ajralib chiqqan. 2013-yilda esa Toshkent davlat yuridik instituti Toshkent davlat yuridik universitetiga aylantirilgan. Bu universitetda bakalavrlar uchun 4 ta fakultet bo'lib, Jinoiy adl sudlov fakulteti, xalqaro huquq fakulteti, ommaviy huquq va xususiy huquq fakultetlaridan kirish imtihonlari maxsus blok huquq va ingliz tili, majburiy blok ona tili, tarix, matematika hisoblanadi. Shuningdek, magistrlar uchun 20 ga yaqin yo'nalishlar mavjud. Bu universitet haqida yana qanday ma'lumotlarni bilasiz? Izohlarda yozib qoldiring. Unutmang, qonunni yaxshi bilgan odamning do'sti qonun. Shuning uchun o'z huquqlaringizni o'rganishda davom eting.